Rossiyada yurgan musofir aka-uka hamda opa-singillarim uchun ajoyib foydali taklif bor. O'zbekistonga va yaqinlaringiz uchun pul yuborishdan muammoga duch kelayotgan bo'lsangiz, bizdan sizga ajoyib taklif bor. Tinkoblay qulay debit karta bo'lib, uning yordamida Rossiyada turib, komissiyasiz pul o'tkazishingiz mumkin. Agar sizda Tinkoblay kartasi bo'lsa, siz migratsiya savollari bo'yicha bank ilovasining o'zidan konsultatsiya olishingiz mumkin. Shunchaki ilova chatida Rossiya turar joy yoki ish qidirish haqidagi patentni rasmiylashtirish yoki buning uchun nima hujjatlar kerakligi, yashash uchun ruxsatnomani olish to'g'risidagi o'z savollaringizni bering. Xizmatning mutaxassislari sizning migratsiya haqidagi istalgan savollaringizga rus, o'zbek va tojik tillarida javob beradilar. Bunda ilovani qidirib yurganingiz aniq. Shunday ekan, tafsilotdagi havolaga o'ting. Tinkoblay kartasini hozir rasmiylashtiring va bir oylik o'zingizni tilda bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, hammalaringizga ro'za Ramazon kunlari muborak bo'lsa, xudo xolisa bugun biz inshaalloh ehson taqatgan kelgandik. Hozir biz Ulug'nordda shu Ulug'nor shahri tumanidamiz. Hozirgi paytda bir qiynalgan oilaga keldik. Xudo xolisa o'zimizni do'stimiz Ehsonimiz bor, xudo xolisa ishlarni topshirib ketamiz deb. Kelinglar, qani hozir bu oila haqida mahalla komissiyalariga kattakon rahmat. Mana opamiz o'zlari vakil bo'lib chiqishi, birga yonimizda turishi, xudo xolisa birga topishi bordi. Va shu opalarga kattakon rahmat deymiz. Olijon, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar. Rahmat. Yaxshi turibsiz o'zlaringiz. Rahmat. O'zlaringiz ham tuzumsizlar. Tanjallansam, yirsizlar. Endi bizni ko'pchilik ko'rib hozir. Shunga bu oila haqida jiddiy qisqacha gapirib bersangiz, sozona. Nima bo'lgan, nima qo'ygan? Rahmat. Og'olasizlar, shularni yo'qlab kelibsizlar. Alloh sizlarni ham yo'qlasin. Tanjallansam sog' bo'lsin. Yetimchalar sog' bo'lsin. Mana ulug'ayam kunlarda bularni yo'qlabsizlar bolam. Sharoitlari og'ir. Bitta ayoli ishlaydi, o'zi ishlay olmaydi. Pensiyaga chiqay desa, pensiyaga ham chiqa olmadi. O'shaning uchun yordam bersalaring qasha yaxshi bo'lardi. Mana shu bitta xona. Bitta xonada hozir 4 kishi yashaydi. Mana qizim ham 8 o'qiydi bu qizlar. Maktab o'quvchilari. Maktab o'quvchisi, hozir 2 ta qizlari bor. 4 kishi yashaydi, ammo uyqulaman deb rosa harakat qilyapti, uyqula olmadi. Agar bitta xonam bo'lsa ham bitirib bersalar, yana ham yaxshi bo'lardi. Zo'r bo'lardi. Kimsa ikki alohida qizlarini yashaydi. Hurmatli aziz obunachilar, hozirgi paytda kelib sharoitlarni ko'rsatdingiz. Bu mana hozirda og'ir. Duoli ham yo'q aka, to'g'ri. Mol, tovuq, qanaqa narsalar yo'q. Endi hali ayol kishi qizlari hali yosh ekan. Bu yerda bitta duol bo'lsa, baribir ayol kishi qiz bolalar bor deydi uyda. Sal qo'rqlar shunaqa bo'ladi. Batta hech narsa solinmagan hali. Yo'q, nihoyatda qiyin bo'ladi. Eri nima ish qiladilar? Xo'jayni nima qilaman? Kasal da. Kasal. O'sha pensiyaga ketaman dedi, rosa yugurdi, pensiyaga ham yetolmadi. Endi ayoli shu obodonda ishlaydi. O'zlari hozir ishda ekanda. Baribir erkak kishinikida barakalotda. Albatta erkak kishi. O'shaning uchun yordam bersalar rosa yaxshi bo'lardi. Rahmat. Yana mana mahalla komitetidan ham yo'qlashib, un beradi, yog' beradi, shunaqa narsalarni ancha ta'minlab turadi. Ilohim, ilohim, rahmat hammasiga. Endi hurmatli aziz obunachilar, xudo xolisa hozir singillarni sarxijolat bo'lyapti. Endi nima san bo'ladi? Bu oilaning sharoiti haqiqatan juda ham og'ir ekan. Ehsonni joyi hozirgi paytda bu qizlarimizni hali yosh, hali to'y qilishlari kerak, uning uchun uyni to'g'irlash kerak. Hali nima san bo'ladi? Opamiz obodonlashtirish ishlayapti-ku. Endi to'plab qiyin. Shuning uchun bitta yordam qilsak obunachilar, xudo xolisa. Men albatta dam olish kunini bir rejalashtirsayapman. Men kelaman, erim ham, opa ham uyda bo'lgan kuni kelib, bir og'izni hamma yo'l surishtirib, yana o'zlari bilan, kattalar bilan maslahat qilsak, xudo xolasa. Hammasi bilan. Sen ham maktabda o'qiysizmisiz? Maktabda o'qiysiz. Nechinchi sinf? 8. 8-chi sinf. Endi xudo xolasa biz yaxshi niyatda keldik, unaqalik qizolat bo'lib, unaqa qilgan narsamas. Bularni chiroyli o'tirg'iz keladi. Yaqinda onalari o'tib qoldi, oyoqda yurardi, katta bo'lishnikida. Endi ona ham o'tib qoldi. Endi qizlar bechora men bitta uyda qiylanib, yozimni o'sha yerda yurdi. Endi u ona o'tib qolgandan keyin kelish endi majburda, ammo zo'r bo'lardi, bitta uy bitirib berganlarda rasa katta savob qolardi. Albatta, xudo xolasa mana. Rahmat. Issiqlar tushib qoldi bag'iga. Rasa ish qiladigan sezon, xudo xolasa, inshaalloh mana so'zlab beringlar, tayyor ekan, bitta quygan hozir. Tashdi 10% ishi bo'lgan, xudo xolasa og'iga bizni yordamimiz chiroyli qilib zo'r qilib, komfort qilib, zo'r qilib yashaydigan qilib, shu singillar uchun qilib beradigan sharoitlar ekan, xudo xolasa.
Endi bularda o'zi aytayapti, boquvchilari sal mazalari yo'q. Shuning uchun ishlaydigan yaxshi degan opamiz ekan ularda. Lekin opamizda ham hozir obodonlashtirish ishlaydi. U oila bilan bar ro'zg'ordi. Ro'zg'ariga zo'r. Yetadi. To'g'risida undan ortiqroq narsa qilish olmaydi. Shuning uchun biz ko'mak bersak, mana opalar mahalla komitetidan ham xudo xolisa tayyor turishdi, kelsa chiroyli qilib bizga matustalar bordi, raislarni o'zlariga top berishsa, biz ularni xudo xolisa chiroyli qilib bitirib bersa juda ham yaxshi bo'lardi. Yaxshi joy ekan albatta. Biz shunaqa oila qilib yurgandi. Qo'shnilarimiz rosa bir-birimizdan yaxshi. Ha, xudo xolisa. Rosa ham hali bir-biriga yordam beradi. Lekin bitta uyga yordam berish qiyin ekan-da. Albatta, bitta uyga yordam berish. Ammo nimadan bo'lsa hammamiz ham bir-birimiz bilan shu birortasi nima qiladigan bo'lsa, hammamiz teng yopishamiz. Mahallamiz zo'r. Zo'r. Bir-birimizdan inoq, xudoga shukr. Hali Anora aka aytibdi, hozir endi shahar zonalarida yonda qo'shnisini ham kim bilgan tanimaydigan insonlar bor-da, shahar shuna qo'yib ketgan. Endi mana shunaqa hali nimalar bor, bizni yozamonda ham shunaqa mana xudo xolisa Ulug'norda ham hamma bir-birini yaxshi tanib, birga chiqishib nima ish bo'lsa yo'q demasdan yordam qiladigan mahalla, xudo xolisa mahalla inoq deydi-ku. Albatta bunda raislarimizdan o'rni katta. Mana aytishadi, xabar olib turishadi deyapti, o'zi holat tashlab qo'yishgani yo'q. Mahalla komitetlar mana zo'r ishlayapti. Mana u qiz Hakimxonam, mana bu qizim ham Zarifaxonam har kim kiradi, tinimsiz yurishadi. Ha. Yaxshi. Sizlarga ham rahmat bolalar. Hozir biz xudo xolisa ko'rdik, bilib oldik, joyida nimani opani ofisini ham ko'rdik, adresini bilib oldik, xudo xolisa. Ustozimiz bor Anvar akaning ham shu bilan bir maslahat qilib, xudo xolisa 3-4 kunda yana bir xabar olib, o'sha uydilar bo'lsa, agar dadasi bilan bitta uyni to'plab, maslahat qilib, shunaqa rozimisizlar. Endi biziki ko'pchilik bilan bo'ladigan narsada, biz masalan uni ommaga chiqarib chiroyli qilib, xudo xolisa 15 kun, 20 kunda zo'r qilib chiroy uylar qilib beramiz. Aynan, rahmat bolalar. O'zlari ham bir maza qilib yashash, dorozmak chiroyli dorozalar qo'yib, aynan, chiroyli istashkalar qilib, zo'r qilib uylar qilib bersa, bular ham rahmat deb qo'yib. Yashashga haqqi bor, xudo xolisa. Rahmat, rahmat. Sabr qiling, men senga buni iftorlikka ko'rish bo'yicha hamma yo'q bor iftorlikka. Mana qana o'qat-o'qatlasam men. Rahmat, ya. Xudo xolasa. Yana uncha xil gapga ham nima tahor. Ha, endi yosh bular, hali nimasan bular, obrasar. Sal yosh hali. Tanjallar sog' bo'lsin. Albatta opalarimiz bilan bir kelsak. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sizlarda qan mana duogo'ylar, mana shunaqa yordam beradiganlarchi ko'payaversin. Tanjallar sog' bo'lsin. Umrlaring uzoq bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin. Bu ulimni ham. Bu ulim ham mana telefonda ham deyman qilmasa. Ish bitmaydi. Ha, hech kim ko'rmaydi. Mana rosa chiroyli qilib olyapti. Bolam umrlaring uzoq, rizqlaring ulug' bo'lsin. Ota-onalar, aka-uka singillarda ham umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin. O'zlaringiz ham qo'shganidan qo'sha qaringlar, farzandlaringiz ham umri uzoq, rizqli bo'lsin, tanjonlar sog' bo'lsin. Sizlar bularni yo'qlayapsizlar, Alloh sizlarni ham yo'qlasin. Hamisha ko'pchilikda duolarni olib, uzoq yillar ko'pchilik duolarni olib yashab yuringlar. O'zlaringiz ham hojatalar, hojanalar Zarifaxonam ilohim. Ilohim, hojona, siz ham tajoni sog' bo'lsin ilohim. Rahmat bolam. Yuzlar ko'pligini ko'ring. Rahmat. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashib obzon bo'lasizlar, xudo xolasa. Kiringlar, mana ittifoq qilib beramiz. Xudo xolasa, biz ham boramiz endi. Rahmat bolam. O'zingiz ehtiyot qilinglar, rahmat hammaga.